Assalomu alaykum akalar. Immir brendimizdan mорозилкаlarimiz. Vitrina mорозилка. Мороженое, порожное, yarim tayyor mahsulotlar, chuchvara, tovuq go'shtlari, go'shtlar. Yaxshi, удобный mорозилка. 6 ta shunaqa baquvvat решеткасы bo'ladi. Bemalol olib, bemalol narsalar to'ldirib besalang ham hech nima tushib ketib qolmaydi. Eshiklar shunaqa parolli, bemalol ochilib yopiladi. Ochilib yopilishda muammo bo'lmaydi. Qattiq bo'lib, boshqa bo'lib, ballonchalar yaxshi. Uzunasi 1.80 bo'ladi, bunaqasiga 70. 3 yillik servisning garantiyasi bor. Морозилка bo'ladi, ham холодильник bo'lib ishlaydi. Tovushlari past, deyarli eshitilmaydi. Litrovkasi 713 litr deyapti. Undan ancha kattaroq bo'lishi kerak. Lekin shunaqa bo'lsa ham bo'ladi. Akalar, bularni $700 sotganmiz paytida. Hozir aksiyaga tushib, arzonroq bo'lib qolgan. Sizlarga buni $650 qilib beramiz.